Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ummon guruhi xonandasi Zohid Rizqiyev dahshatli avtohalokatga uchradi. Tergov xabarlariga ko'ra, avtohalokat Yunusoboddagi Megaplant savdo markazi yaqinida sodir bo'lgan. U BMW avtomashinasida katta tezlikda harakatlanib, boshqaruvni yo'qotgan. Ushbu ma'lumotlarni turmush o'rtog'i Kamola Ortiqova Instagram sahifasida joyladi va xalqdan duo qilishni so'radi. Bundan tashqari, u 3 oylik homilador ekanligini ham ma'lum qilgan. Thank you.